Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun yana bitta распаковка kelgan mahsulotlarimizdan. Так, Botanika shampuni. Bu katalogimizda aksiya edi. Ikkita olasiz, uchinchisi sovg'aga keladi. Shunda biz bittasi yog'li sochlarga, mayin va to'kiladigan sochlarga va bo'yalgan sochlarga uchta aytganmiz. Yog'li sochlarga artikuli, так, 12,43, 12,73 ekan. 12,73. Bu yog'li sochlarga, mayin va to'kilishga moyil sochlarga 13,17 artikuli va bo'yalgan sochlarga 12,81 artikuli. Mana, состав larini o'qishinglar mumkin. Абсолютно bezarar состав lari ham. Endi bu katalogimizda yangilik, новинка miz, Love seriyasidan lanolin tarkibida bor shampunimiz 4+, 4 yosh plyus. Bundan 4 yoshdan boshlab bolalaringizga ham ishlatishingiz mumkin. Shampun, balzam oila uchun, для всех, для всей семьи. Так, buni artikuli 10 348. Kim заказ bermoqchi bo'lsa, qizlar, kommentariyaga yozib qoldirsalaring yoki Telegram gruppamizga kirsalaring, заказ berishlaring mumkin, доставка qilib beramiz. Adeo, Faberlikdiki Adeo dezodoranti, 48 soat himoya. Buni artikuli 05,75. Mana, yaqinlashtirib состав larini ko'rishlaring mumkin. Так, endi retinol умывалка miz judayam zo'r, mayin, toza qilib beradi yuzlaringni. O'zim ishlatyapman, judayam yoqdi. В общем, zo'r умывалка. Пенка, avval пенка, boshqa kompaniyalari пенка larini ishlatardim, lekin Ritini buni ishlatib ko'ryapman. Hozir вообще zo'r ekan. Yuzimni shunaqangi zo'r tozalab bergan. 12 158 artikuli. Mana, 150 milligramm, lekin anchaga yetadi. Ertalab, kechqurun ishlatasiz yuzingizni yuvishga. Так, отбеливающий зубной паста. Bu ham katalogimizda aksiya bo'lib, arzonlashgan narxda kelayotgandi. Uchta aytganmiz, shuning uchun artikuli 33,49. 33,49 зубной pastalarimiz, отбеливающий зубной pastalar. Так, mana, uchta kelgan. Bittasini ochib ko'rsatamiz sizlarga. Mana, o'tgan заказ imda ham bor edi. Juda ham zo'r ketadi. Plyus seriyasi в общем tishlaringni rosa himoya qilib, zo'r qilib beradi, oqartiruvchi. Bu зубной pastalar zo'r ketadi har doim. Chunki зубной pastalari sifatlari zo'rda. Так, endi nimadan boshlasam? Yana зубной pastalarimiz kelgan. Bu ham aksiyada bo'lgan. Ikkita olasiz, uchinchisi sovg'aga kelardi. Shunda biz mana uchta зубной pasta экстра свежесть. Bu nimani ichini ko'rsatib bo'lmaydi, chunki mana hammasi nima qilingan. Экстра свежесть, bu juda ham sizga свежесть beradi. Mana bu ekstrasi, ikkita bundan aytdik va bitta мягкое отбеливание, yumshoq oqartirib beradi. Yumshoq oqartirib berish artikuli 22,46. Так, экстра свежесть niki 22,45. Mana. Так, endi qo'llarimiz uchun уход. Mana bu kremlarimiz. Bu kremlarimiz ham shunaqa aksiyada kelgan. Mana, pantenollik. Pantenol, bilasizlar, qo'lga juda ham foydasi bor. Namlikni ushlab beradi qo'llaringda pantenol. Va yog'li makadamiya va karita yog'larida tayyorlangan. Judayam zo'r. Bu ham grammi kattagina, qaranglar, anchaga yetadi sizlarga qo'l kremi. O'zlaringni ухаживать qilib, maza qilib ishlatasizlar. Ha, artikullarni aytmabman. Artikuli buni 12 027. Так, yog'lisi и pantenolligi 12 227. Endi bizda Pour Toujours dan, Pour Toujours atirini bilasizlar, zo'r hidi. Pour Toujours гель для душа lari, mana, uchta kelgan bu ham. Hamma narsamiz ko'p, uchta uchta bo'lib qolibdi bu katalogda. Так, buni artikuli qani ekan? Ha, mana, 81,25 artikuli. Judayam hidi mayin, цитрус hidlari, mayin, легкий такой, shirin hidlik. Keyin uy ro'zg'orimiz uchun O'zimga порошок aytdim, mana qaranglar, 800 gramm. Lekin 800 gramm bo'lishiga qaramay 3 kilo порошок ga o'rnini bosadi degan. Buni artikuli так, artikulini ko'rmayapman. Mana 320 artikuli. Mana yozilgan, Germaniyada ishlab chiqarilgan qizlar. Toza mahsulot. Bunga qo'shimchasiga siz обязательно o'zingizga мерный ложка si bor, mana qoshiqchasini sotib olasiz. 1000 so'mmi turadi где-то atrofida. Mana qoshiqchasini olsangiz, bunday o'lchaysizda, mana tepasiga oshirmasdan mana shunday qilib solasiz. Bitta qoshiqcha bitta kirga. Так, keyin yana qo'limiz uchun kremlar. Qaranglar qanaqa zo'r murmur kremchalari, murmur atirini kremlari. Murmur Blanche, Murmur Noir. Buni artikuli так 3869. Murmur Noir. Murmur u Blanche edi. Bu Murmur Noir 3867 buniki. 50 milligramm bu. 50 milligramm kremchamiz. Lekin hidlari zo'r, atirlari hidi keladi. Так, endi qo'limiz uchun sovun. Hidi мята hidi ekan, depantenolli, qo'llarimizni himoya qilib beradi. Oshxona uchun sovun deb mo'ljallangan. Men vannada ham ishlataman. Qo'limizni постоянно yuvishimiz kerak. Baribir ham bolalar yuvadi, o'zimiz yuvamiz. Depantenol qo'limizni himoya qilib beradi, qurishlarni oldini oladi. Shuning uchun постоянно shundan ishlatamiz. O'zi birinchi marta emas, anchadan beri ishlatamiz. 30 228 artikuli, 300 milligramm. Buni hidlari har xil bor. Bu safar мята lik aytdim. Keyin sochlarimiz uchun краска, mana 305 но rangi темно каштан шоколадный rangi. В общем, zo'r краска lari ham. Так, anchagacha turib beradi sizlarga. Mana bu yerda 32 84 artikuli. Mana bo'yalishi. Так, краска mizni naryoqqa qo'yamiz. Keyingisi bizda ежедневный прокладка lar hozir aksiyadaligida olib qolishimiz kerak. Shuning uchun bir dona bo'lsa ham urdim. O'tgan katalog olib, o'tgan заказ imda bor edi, yana aytdim mana. Buni artikuli. Так, bu анионовый chipi bor ichida. Bakteriyalarni o'ldiradi, himoya qiladi, hidlarni yo'q qiladi. Artikuli 11 288. Ichida 20 ta bo'ladi. Ежедневный, har kunlik. Так, endigi navbat bizni choylarimizga. Bu ham aksiyada, ikkita olasiz. Uchinchisi sovg'aga keladigan aksiya edi. Detoks kechqurungi ichingizni tozalash uchun, detoks ertalabki, mana detox morning, detox evening. Ertalab, kechqurungi. Bular artikuli. Так, bu morning, ertalabki. Ertalabkisiniki 15 672. Buni tarkibida брусника barglari, череда o't, трава череды, лист толокнянки, лист клевера, трава спорыша, трава девясила, лист березы, цветки ромашки, трава лемонграсса. Mana shular tarkibida bor ekan. Так, bu ertalabkida. Endi kechqurungi. Mana kechqurungi choy. Ichida 21 ta bo'ladi qizlar. 21 kunga bemalol yetadi. 15 673 artikuli. Bunda земляника barglari, кора крушины, лист мяты, трава пижмы, трава репешка, кукурузные рыльца, трава хвоща, александрийский лист, лист березы. Так, shular bor ekan. Xohlasalar, agar sizlarga choylar haqida ma'lumot kerak bo'lsa va qaysi choy, qaysi nimaga ichilishini bilmoqchi bo'lsalaring, yozsalaring, men sizlarga hamma savollaringga javob beraman va nima uchun kerakligini aytaman. Bu weight control. Vaznimizni контроль qilish degani. Травяной сбор контроль веса mana. 21 ta пакетик. O'zi qanaqa o'tlari borligini aytib o'taman. Мята перечная, трава галеги, Трава хвоща, зеленый чай, корень солодки, корень лопуха, корица молотая, экстракт джимнемы, экстракт гарцинии. Так, artikuli 15877. Mana срок larini ko'ryapsizlar. Qanaqa срок i? 27-yilgacha bemalol iste'mol. 31,5 gramm, 1,5 gramm bitta pachkada. Bitta bokalga shunday damlaysizlar, ertalab ichib olasizlar. Qornilaringni to'q tutadi va hadeb och qolib turavermaydi. Narsalarimiz shulardan iborat edi. Mana, hammasi shu. Mana yangi katalog fevral oyida 26-yanvardan to 15-fevralgacha amal qiladi. Sevishganlar kuniga atab chiqarilgan. Так, orqasida Sanzaniya духи si. Bu katalogda registratsiya bo'lganlar uchun mana shu atir sizlarga sovg'aga keladi. Kimni nima savollari bo'lsa, yozinglar, qizlar, kommentariyaga yozib qoldiringlar yoki Telegram gruppamizga yozinglar. Sizlarni savollaringga javob beraman. Yanagi распаковка larimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasizlar.